Homiladorga o'xshab turibdi bachadoningiz deb aytgandim-ku. Siz bilan yana bittasi bor edi, ularda ham homiladorlik chiqdi. Sizda ham mana, Xudoga shukur. Bittamiz hozir sizdan oldinga ketgan ayol o'tgan safar kimgadir tushgan ekanlar, 3-4 hafta berishgan, lekin homilador emas ekanlar. Qon ketadi, dorilaringizni to'xtating dedik, dorilarni to'xtatdilar. 5 kunda hayz ketishni boshladi. Mana, кровотечение ketyapti hozir. Shunaqalar ham bo'lib turadi. Bizada hammasi zo'r, yo'q, вообще zo'r joylashgan, Xudoga shukur. Oyisi, zo'rmiz. O'zingizni yaxshi saqlaysiz, asabiylashmaymiz, yaxshi yeb ichib, hech kimni qonini ichmasdan, asabiylashmay yaxshi yuring, chunki asabga ko'p narsa bog'liqda. Bolalaringiz bormi uyda? Bolalarim? Birinchisi. Birinchisimi? Ha, unda asabingiz joyida bo'ladi, Xudo xohlasa. Bolalar bo'lsa, baqiramiz deb bolalarga. Voy jonim, mani rasmlarni chiqarib bering, Durdonaxon. Xo'jayingizga ham ko'rsating, mana deng, 5 hafta ekan deng. Keyingi hafta.